Ne qilay, majburman, ishlashim kerak. Musofirlik nonin tishlashim kerak. Bahorga yetmoqchun qishlashim kerak. Noshukurni so'zim aytmadim, ona. Sizga aytsam, bunda hayot bizdekmas. Ovqatlarim turfa, oshim tuzdekmas. Qahratoni dahshat, qishi bizdekmas. Bunday qishni aslo ko'rmadim, ona. Bunday qishni aslo ko'rmadim, ona. Bunda ko'ptur bolam chaqam deganlar, vodiy voha tomonlardan kelganlar, bir mayizni 40qa bo'lib yeganlar.